Assalomu alaykum, hurmatli Sumaya brend obunachilarimiz! Sizlarga скидка ni bombasini qo'yib beramiz. Ustimdagi kofta, cholg'urlarimizni atigi 80 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bu qatordagi esa koftalarimizni, двойка larimizni, Pekinda ishlab chiqarilgan original koftalarimizni avval 250, 150 ming so'mdan sotganmiz. Hozirda esa 80 ming so'mdan Sumaya brendga kelib turib xarid qilishingiz mumkin. Cholg'ur so'ragan mijozlarimiz uchun esa cholg'urlarimizni ham atigi 80 ming so'mga hech yerda yo'q bahoda xarid qilishingiz mumkin. Qatordagi двойка larimizni, вечерний ko'ylaklarimizni esa avval 320, 350 ming so'mdan sotganmiz. Hozirda esa faqatgina Sumaya brendga kelib turib atigi 95 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Ushbu qatordagi esa barcha turdagi oyoq kiyimlarimizni atigi 89 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Yoz oyi yaqinlashishi bilan kuzgi, bahorgi двойка larimizni, kostyum chalvorlarimizni avval 380, 400 ming so'mdan sotganmiz. Hozirda esa Sumaya brendga kelib turib atigi 145 ming so'mdan скидка narxlarda xarid qilishingiz mumkin. So'ragan mijozlarimiz uchun dehqon bozorga kiraverishda, Muqimiy darvozadan kelaverishda o'ng qo'l tarafda joylashgan, kelaverasizlar. Do'konimiz esa Sumaya brend. Sizlarni kutamiz do'konimizda.